ismillahir rohmanir rohiym dunyoviylik islom mezonida mavzusidan darsimiz davom etyapti o'tgan darsda dunyoviylik ya'ni sekulyarizm o'zi nimaligi haqida va uning tarifi xatarlari haqida qisman muqaddima qilib gapirdik bu tushuncha sekulyarizm ya'ni dunyoni oxiratdan ayirish yoki dinni davlatdan ayrish tushunchasi bizga g'arbdan kirib keldi musulmonlarga g'arb o'zini yaroqsiz dinini davlat va jamiyatni boshqarishlikka qodir emasligini ko'rgandan keyin u dinni kanisaga qamab tashladi dedik va shuning uchun keyin o'zlaricha qonunlar ishlab chiqarishdi işte, o'zlaricha urf odatlar hatto axloq va shunga o'xshagan bir asoslarda ham o'zlaricha paydo qilishdi keyinchalik endi bugungi darsdagi mavzuyimiz aqidalar buzilishi va shariatlar buzilishi qanday bo'ladi biz buni ham nasroniylar aqidasi buzilishligi va nasroniylar shariati buzilishligidan o'rganamiz chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kana qoblekum, sizlar o'zinglardan avvalgilarning yo'llariga qarichma qarich va ziroma ziro ya'ni qulochma quloch ergashib ketasizlar deganlar yani ana shundan bilamizki demak biz o'sha o'zimizdan avvalgilarni yo'lini o'rgansak qanday buzilganini o'zimiznikilar qanday buzilayotganini o'rganamiz shuning uchun ham hozir biz nasroniylarni buzilishligi tarixiga qisman kirib shu masalalarni tahlil qilamiz o'tgan darsda de aytganimizdek nasroniylar yevropaliklar xristianlar ya'ni nasroniylik dinini asosan uchinchi milodiy asrda qabul qildilar keyin uluhiyat aqidasi ularda o'zgara boshladi yoki o'zgargan ko'rinishda qabul qildi o'zi u nasroniyligi buzuq nasroniylik edi ularni ya'ni iloh uchta deyilgan nasroniylik buni ular o'zlarini qadimgi grek e'tiqodlaridan olishdi masalan faylasuflar aflatun shunga o'xshaganlar borliqda uchta iloh bor deb e'tiqod qilardi biri buyuk ota iloh ikkinchisi undan paydo bo'lgan aql bu o'g'il iloh uchinchisi shu ikkala iloh o'rtasidagi vosita ruh shu faylasuflar yunon faylasuflarini aqidasi nasroniylikka shundayligicha o'tdi keyin ota o'g'il muqaddas ruh deb gapirishadi ota deb ollohni o'g'il deb iso alayhissalomni muqaddas ruh deb ular o'rtasidagi vosita jabrol alayhissalomni aytishadi ana shunday qilib o'n asr mobaynida bu aqida buzilib keldi ya'ni nasroniylik aqidasi haligacha buzilishda davom etyapti nimaga endi o'n asr mobaynida buzildi deyapmiz o'sha uch yuzinchi yillarda o'rtalarida qabul qilishdiku ular to risolat zamonigacha o'n asr deyaptilarda ya'ni o'n to'rtinchi asrda risolat kelgan bo'lsa rasululloh sollallohu alayhi vassallamga ana shunga qadar rumliklar yevropaliklar dinini buzib kelgan undan keyin ham buzishda davom etgan hozirgacha buzishda davom etyapti asli havoriylar ya'ni iso alayhissalomni ashoblari zamonidan bu buzilish boshlandi iso alayhissalom u kishini atrofidagi xos bir odamlargina sog'lom aqidada qoldi endi tabiiy iso alayhissalom atroflaridagi kishilar xos havoriylari sog'lom aqidada bo'lgan keyingilar o'zi masalan bizni shariatga nisbatan aytganda tobiinlar u aqidani buzishni boshlagan masihiylik tarixida ham hamma tarixchilar ittifoq qilgan hatto mana britaniyadagi ensiklopediyada aytishadi iso masihdan hech qanday ilohiylik davosi inson bilan iloh o'rtasidagi mushtaraklik tushunchasi masihdan chiqmagan gap bu degan mana bu o'sha britaniyani ensiklopediyasida e'tirof etilayotgan gap buni kim chiqardi eng birinchi bo'lib iso alayhissalomni ilohiylik tushunchasini chiqargan kishi havoriylarga ergashganlikni davo qiluvchi polis rasul deyiladi ya'ni iso alayhissalomni yordamchisi deb atagan o'zini paul degan kishi bizni shariatda bu odam tobeinlar martabasida ya'ni zamonida turadi masalan sahobalar undan keyin tobeinlar kelganku shu paul degan odam shu odam birinchi bo'lib iso alayhissalomni ilohiylik aqidasini ko'tarib chiqdi u kishini ollohning o'g'li dedi shundan keyin uchlik aqidasi kirib keldi ya'ni ota o'g'il muqaddas ruh degan uchta iloh aqidasi bu xuddiki bizni shariatda islomda rasululloh ki va sahobalardan keyin kelgan tobinlar zamonidagi abdulloh saba al yahudiy munofiq islomga kirganlikni davo qilib husayn va ali roziyallohu anhuni ilohiylashtirishiga o'xshaydi ular tarixda qo'llab ko'rganda bu siyosatni masih alayhissalomni dinini shunaqa qilib buzishdi to'g'rimi bizni dinni ham shunaqa qilib buzmoqchi bo'lgan va qisman buzishdi ham lekin alhamdulillah to'g'ri din yo'qolib ketmadi isoni qanday allohni o'g'li deyishgan bo'lsa yerdagi vakili deyishgan bo'lsa xuddi shunday qilib ali roziyallohu anhuni yoki husaynni shunaqa deyishdi yani. qizig'i o'sha iso alayhissalomni dinini buzgan paul yoki polis deyiladi asli yahudiy bo'lib yolg'ondan o'zini masihiylikka kirganini e'lon qilgan bo'lsa bizni shariatda ham o'sha abdulloh sabat degan kishi asli yahudiy bo'lgan yolg'ondan islomga kirganlikni iddo qilib shariatni buzgan demak uslublari bir xil kelyapti mana avvalda ana o'sha paul masihiylarni qatig'on qilish bilan tanilgan odam bo'lgan hukumatga sotib berib yurgan buni hamma nasroniylar o'zi e'tirof etadi keyin birdaniga tavba qilgan kishi bo'lib qolib o'zini masihiylarni eng katta namoyondasi tarzida tanitib odamlarga masihiylik dinini tarqata boshlagan shu darajaga yetdiki keyin uning masihiyligi iso alayhissalomdan keyingi birinchi o'rinda turadi u odam mashhurligi bo'yicha masihiylik dinida holbuki u kishini dinini eng asosiy buzgan odam o'zi u lekin o'sha nasroniylarni ham insoflilari bu poulni asli iso alayhissalomga hech qanaqa daxli yo'qligini tan olishadi shulardan biri ingliz yozuvchisi bintam degani aytadi bir kitob yozib yasu la bulis degan kitob yozgan ya'ni biz iso masihga ergashamiz u paulga emas deb demak ularni ham insofliklari tushunadi mana shu pavulni xiyonatini aslida u pavul iso alayhissalomni ko'rmagan ham hech qachon chunki masalan tobein miqyosida turadi u deyapmizu havoriy bo'lishi kerak iso alayhissalomni ko'rish uchun faqat u kishini ta'limotlarini iso alayhissalomni shogirdlari ya'ni havoriylardan og'zaki eshitgan u keyin bunga o'zini eski aqidasini qorishtirgan u u eski aqidasiki misrdagi lahutiylik dinidan iborat va yunondagi faylasuflardan aflatun faylasuflikdan iborat aqidani ikkalasini bir biriga qorishtirib shundan taslis aqidasini chiqardi chunki aflatun aqidasini ham aytdik mana iloh aql va ularni bog'lab turuvchi elchi degan uchta iloh aqidasi bor misrda ham xuddi shunaqa aqida bo'lgan qadimda masihiyga kirib borishligidan avval ya'ni pavul ana shu uchta aqidani birlashtiryapti endi qarang misrni buddizmi yunonni buddizmi yoki o'sha falsafasi va iso alayhissalomni dinini birlashtirib taslis ya'ni uchta iloh aqidasini chiqardi bu qorishma dinni chiqarish olloh bizga qur'onda uni ogohlantirib qo'ygan aslida tovba surasini o'ttizinchi oyatida olloh aytadi qarang ayni shu mavzuda ollohni uchta yoki uchtani o'g'li uchinchisi deyish haqida aytadi aytadioyatni avvalroqdan <tosun> o'qisak yahudiylar uzeyr ollohning o'g'li deydi nasroniylar masih ollohning o'g'li deydi bu ularni quruq og'izlaridagi gaplardir bu gaplari bilan ular o'zlaridan avvalgilarning gaplariga o'xshash bo'ldilar olloh ularni halok qilsin qayerga qarab burilib ketyapti ular e'tibor bering demak yahudiylar elini ollohni o'g'li deyishi masihiylar masihni ollohni o'g'li deyishi bu diyonatlardagina chiqqan gap emas ekan bu ulardan avvalgilarni gaplariga o'xshash gapni gapirdi deyapti de olloh kim ulardan avvalgilar ana shu aflatunni falsafasi misrni qadimgi olihalari demak ana shu oyatda o'zi ishora qilib qo'yilgan nasroniylikni uchlik aqidasi qadimdagi uchlik aqidadan kirganligi bu shirkni tomiri hammasi qadimdan bitta bir shaytonga borib taqaladi shunga faqat u yuqoridagi polis ya'ni paul nima degan atamani berdi ota o'g'il muqaddasruh degan atamani berdi keyin mitroiylik aqidasi bo'lgan qadimda yana o'sha rumliklarda u aqidaga ko'ra insoniyat qadimda bitta xatoga yo'l qo'ygan o'sha xatodan xalos bo'lish uchun insoniyat azobga mahkum xususan solihlar o'sha uchun qurbon bo'lishi kerak degan aqida u hattoki odam alayhissalom jannatda mevani yeb qo'yganliklari endi iso alayhissalomni xochga osishlikni davo qiladiku xochga osilganligini nasroniylar bu paul aytganki o'sha eski qadimdagi metroilik aqidasidan olib iso odamzotni qadimdagi xatosining ana shu kafforoti degan shuning uchun u xochga osilishi kerak bo'lgan deb endi qurbon kim bo'lishi kerak ekan shu uchun ilohning o'sha iso alayhissalom bo'lishi kerak ekan keyin pavuldan keyin kanisa bu narsani davom ettirib ketdi endi iso alayhissalom qurbon bo'lganlik o'sha da'vo qilinadigan hoch borku asli iso alayhissalom emas u bizni aqidamiz ularni aqidasi bo'yicha aytyapman ana shu xochni muqaddas deb bildi ular nima uchun chunki u xoch insoniyatni tavqi qutqardi deb hochga sig'ish boshlandi ana shundan demak bidat bidat ketidan bidat paydo bo'laverdida mana shu bilan tavhid dini xoch diniga aylanib ketdi qarang asl din yo'qoldi uni ta'limotlari yo'qolib ketdi endi ana o'sha yerda baribir yunonlarda qadimda fiziklar matematiklar bunday aql parosati bor odamlar bo'lganku ular pavulni va pavul olib kelgan ana shu kanisani aqidasiga aqli bir shubha tashlashgan uki sizlar aytasizlar iloh asli bitta deysizlar to'g'rimi bir qanday qilib uch bo'lishi mumkin ular shunaqa deydida ana shu uch uchlik aqidasini aytuvchi nasroniylar asli iloh bitta deydi masalan ota o'g'il muqaddas ruh yakka iloh nomi bilan deb gapiradi nasroniylar shu yerda yulonni qadimgi faylassuflari ularga aytganki qanday qilib ota o'g'il muqaddas ruh uchta deb turib keyin yakka iloh deysizlar ana shu joyida nasroniylardan ko'ra ana shu faylassuflar to'g'ri gapni gapirgan haqiqatdan ham chunki u uchta narsani bitta deb bo'lmaydiku bitta bo'lsa bitta bo'lishi kerak uchta bo'lsa uchta bo'lishi kerak shundan din ilmi fanga va din hayotga to'g'ri kelmaydi degan tushuncha kelib chiqishni boshlagan ana endi biz masalani asliga yetib kelyapmiz -geti hozir ya'ni dinni ilm fandan ayirish qanday kelib chiqqan biz hozir shu masalaga o'zi to'xtalishimiz kerak faqat avvalrog'idan keldik masalan chunki nasroniylarni mana shunaqa kurda turmaydigan gaplari ilmi fanga zid bir uch bo'lmaydi uch bir bo'lmaydi shuning uchun ular masxaralab bir e, voqealarni aytib yurishadi bir pop uni qo'lida uchta odam nasroniy bo'libdi keyin u pop o'zini bir sherigiga maqtanmoqchi bo'libdi meni qo'limda uchta odam nasvoniy bo'ldi deb sherigini olib kelibdida chaqirgan yangi nasoniy bo'lganlarni biridan so'rabdi sen qanday aqidaga kirding aytchi degan u yangi nasroniy bo'lgan murit aytadiki ilohlar uchta bo'lgan ekan bittasi samoda ikkinchisi maryamni bachadonida paydo bo'lgan ekan uchinchisi bo'lsa kaptarga aylanib uchib ketgan ekan ya'ni haligi iso alayhissalom osilganda deydiku ular ruhi kaptarga aylanibushib ketgan deydi o'sha iloh deydi deganda endi bu kulgili gapku qarang aslida lekin ularni dinini haqiqati shu bitta iloh ayolni bachadonida paydo bo'lgan bitta iloh kaptarga aylanib tushib ketgan bittasi osmonda jahli chiqib haligi shogirdini haydab yuborgan ekan o'zi sen sharmanda qilding meni deb men sendan buni istamodim deb keyin ikkinchi shogirdini chaqirgan sen ham nasroniy bo'lding sen, sen ayt qanaqangi aqidaga kirding desa va aytganki ilohlar uchta bo'lgan ekan biri osmonda biri muqaddas ruh ular o'rtasida vosita biri bo'lsa qatl qilingan iloh demak ikkita de iloh qoldi hozir degan bu ham endi sharmanda qildi ustozini uni ham haydab yuborgan ekan sen ham bizni maqsadimizni tushunmabsan deb keyin uchinchisini chaqirgan unda vatar qilgan sen nimani tushunding nasoikdesa uchinchisi aytgan ekanki ilohlar o'zi uchta bo'lgan ekan uchta degani bitta degani degan ekan ha to'g'ri degan uchta degani bitta degani keyin o'sha bitta iloh yerda o'ldirilgan ekan ya'ni iso alayhissalom nazarda tutshadi shu bilan uchta iloh o'lib ketgan chunki bittasi o'lgandan uchtasi ham o'lishi kerak edi bir biriga bog'liq dedikku ularni demak hozir iloh yo'q degan demak ana shu nasroniylik dinini haqiqati aqlga to'g'ri kelmaydi ular bunaqa gaplarni gapirsangiz alami kelib ketadi sen noto'g'ri tushunyapsan bizni maqsadimizni deb lekin asli haqiqat shu demak biz nima demoqchimiz bu gaplardan ana shu narsalar sabab bo'ldi hozirgi biz aytayotgan mavzuga uki sekulyar jamiyat ilm fan dinga aralashmaydi din siyosatga aralashmaydi bular bir biriga to'g'ri kelmaydigan tushunchalar degan gaplar ana shundan kelib chiqdi ya'ni keyin endi bu nasroniylar nima deb javob berishga harakat qilardi bu shubhaga masalan ag'ustin aytadi bu narsaga javob berib aql ollohni haqiqatini tushunishga qodir emas bunga kirishmanglar deb qutulardi ya'na poplardan tuma akuni degani ham xuddi shunaqa deydi iymon shunaqa narsaki aqlga unda o'rin yo'q hamma narsaga aql bilan ham erishib bo'lmaydi tushunib bo'lmaydi ollohni mohiyatini tasavvur qilib bo'lgani bilan uch ilohlik aqidasini tasavvur qilib bo'lmaydi unga faqat sukut qilish kerak degan bahona bilan qutulardi ular nasroniylar bu narsada ya'ni shubhadan endi savol tug'iladi buni hozir biz qochish deb aytayapmiz nasroniylarga shu javob berolmagandan shunaqa deb qutulgan deyapmiz axir bizni islomda ham shunga o'xshagan narsalar borku ba'zi aqida masalalarda biz ham shunaqa deymizku bunga aql dosh bermaydi tushunishga biz, biz faqat taslim bo'lishimiz kerak deymiz demak u ayblov o'zimizni islomga ham ayblov bo'lib qolmaydimi endi bu yerda nozik farq bor aql idrok qilolmaydi deyish boshqa aqlga to'g'ri kelmaydi deyish boshqa nasroniylikni uchlik aqidasi aql uni idrok qilolmaydimi yoki aqlga to'g'ri kelmaydimi ikkinchisi aql uni idrok qilolmaydi emas aqlga to'g'ri kelmaydi o'zi ammo bizda islomda unaqa narsa yo'q aqlga to'g'ri kelmaydigan aql, aql, aql idrok qilolmayotgan narsalar bor masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mirojga chiqib keldilar bu aqlga zidmi aql idrok qilolmasmidi uni o'sha paytlarda ana shu ikkinchisi o'sha paytlarda aql uni idrok qilolmasdi lekin aqlga zid emas uni dalili mana bugun osmonga inson chiqib kelyapti to'g'ri neta osmonni bosib o'tmagan bo'lsa ham chiqib kelyapti demak mumkinmikan mumkin ekan ammo nasoniylarni uchlik aqidasi bo'lsa u aql uni idrok qilolmayotgan aqida emas u umuman aqlga zid aqida qanday qilib bitta iloh uchta bo'ladi yoki uchta iloh bitta bo'ladi shung uchun ham biz nima deymiz bizda islomda aqlga zid narsa yo'q faqat nima bor aql hozircha idrok qila olmayotgan narsalar bor uni zamonlar o'sha idrok qilib boraveradi hatto oxir oqibat borib jannatga kirsa jannatda do'zaxga kirsa do'zaxda idrok qiladi keyin oxirini lekin umuman aqlga zid narsa dinda yo'q ana shu nasroniylikdan farqi shu farqni tushunmasangiz agar sizni mana shu bugun bir sekulyar shaxs keladida nasroniylikdagi ana shu aqliga zid narsalar bilan aldab sizni islomni ham aqlga zid deydida keyin ikkinchi bosqichga o'tadi u nima demak din yaramaydi deydi ilmiy fanga va jamiyat va siyosatga ana shu gapni siz tushunib olishingiz kerak bu bizni dinimizda unaqa narsa yo'q shunda bu gaplarga shubhalarga javob bera olasiz demak aqlga zid mana shu gapni gapirgandan keyin kanisa o'zining ziddiga katta bitta raddiya eshigini ochib qo'ydi shundan yunondagi ilmu fan tarafdorlari bilan kanisa tarafdorlari o'rtasida adovat boshlanib ketdi mana keyinchalik garili galiyo yoki boshqa shunaqa o'xshagan fiziklar astronomlar o'rtasidagi va kanisa o'rtasidagi to'qnashuvlarda ham mana shu narsalar asosi roli bor shuni galileyo kelib yer aylanadi quyoshni atrofida derdi bo'lsa mutasilik qilib yo'q quyosh yerni atrofida aylanib turib olardi keyin tabiiyki aqlli odamlar kanisani ustidan kular edi ana shundan ko'ryapsizmi bo'linish kelib chiqishni boshlangan al fikrulladiniy deyiladi ya'ni dinsizlik fikri boshlandi kerak bo'lsa dindan nafratlanish u din bizni faqat qoroq'likka undaydi aqlimizni ishlatmaslikka undaydi degan gaplar boshlandi keyin injilni buzish bosqichlari haqida gapirilyapti ma'lumki olloh jalla iso alayhissalomga bitta injil tushirgan u injil ham mustaqil kitob bo'lmagan tavrotni to'ldiruvchisi bo'lgan mustaqil kitob va qiyomatga qadar buzilmaydigan kitob hamma zamon va makonga yaroqli kitob faqatgina quron qolgan undan avvalgi hamma kitoblar yo bir birini to'ldiruvchisi bo'lgan yoki ma'lum zamon va ma'lum makonga kelgan bo'lgan hatto tavrot ham mana yahudiylar zamoni va makoniga kelgan bo'lgan ana shu uchun ham u kitoblar buzildi yo'qolib ketdi chunki u zamon va makondan boshqaga kerak ham emas edida ular shuning uchun olloh u kitoblarni saqlashlikni va'da ham bermadi ammo qur'on hamma zamon va makonga yarogli bo'lganligi uchun olloh u kitobni saqlashga va'da berdi biz o'zimiz bu zikrni nozil qildik o'zimiz uni muhofaza qilamiz dedi o'tgan kitoblarida esa olloh uni muhofaza qilishni o'sha din vakillariga topshirardi yani masalan ma olloh aytadibiz tavrotni tushirdik unda hidoyat va nur bor u bilan payg'ambarlar islomga kirgan kishilarga hukm qiladilar yahudiy bo'lganlarga hukm qiladilar payg'ambarlar ya'ni yahudiylarni shtavvat bilan boshqaradilar va robboniy olimlari ularni rahborlari ya'ni shu ulamolar s ulamolari boshqaradilarollohni kitobini muhofaza qilish ularga topshirilgani bilan mana ana shu yerda yuqoridagi masalaga dalil bo'lyapti ollohni kitobini muhofaza qilish kimga topshirilgan bo'lgan ekan o'shalarga endi kanisa unda e'tiborsizlikka yo'l qo'ygani uchun o'sha ollohning kitoblari buzilib ketdi buni shu haqiqiy injilni buzilib ketganini musulmonlardan avval masihiylar ham o'zi tan oladi masalan shu britaniya ensiklopediyasida şey aytishadisayid masih ya'ni isoni deyapti amallaridan bir dona kalima ham yozilingani hozirda saqlanib qolmagan mao'zini e'tirofi bu lekin biz ularni kitobiga ki, ulardan ko'ra insofliroq nazar bilan qaraymiz chunki biz qo'limizda qur'on bor aytamizki qur'on guvohlik bergan joylari o'sha buzilib ketgan kitobni ham haq kitob o'sha haq joyi ular umuman qolmagan deyaptiku biz aytamiz bor baribir injilni o'qib ko'rsangiz islomga to'g'ri qur'onga to'g'ri joylari bor endi bu hozirgi zamondagi nasroniylarni fikri bo'lsa qadimdagi o'sha injil o'zi eng avvalgi nusxalari yozilingan zamondagi nasroniylarni gaplarini qaraylik injilni eng birinchi nusxasini yozgan kishi luqo degan odam u tahrir qilib chiqqan injilni o'sha aytadiki tahrir qilishligida yetmishtadan ziyod injil va uni juzlarini ko'rganligini zikr qilgan bu qachon bo'lyapti iso alayhissalomdan keyingi o'zi asrlarda eng hali nasoniylik yangi asrlarida endi tasavvur qiling nasroniylik hali yangi zamonda injilni yetmishtadan oshiq nusxasi bo'lgan undan keyin hozirgi zamongacha nima bo'ladi endi injil umuman u allohni kitobligi qolmay ketgan bo'ladida endi unaqangi kitob jamiyat va siyosatga yaraydimi dastur yani hozirgi zamonda aytganda konstitutsiya bo'la oladimi unaqangi kitob keyin o'sha luqo o'zi yozib chiqqan eng katta muharrirda u nasroniylar ana shu yetmishta injilni ichidan terib eng sahih manbalardan yozgani ham iso alayhissalomgacha sanadi yo'q bizni islomda din shunaqangi saqlandiki hmm. rasulullohgacha har bir hadisni sanadi bor oyat esa mutavotir unda hech kim shak hmm. qilmaydi ha, oyatlar hadislar ha, oyatlarni qo'ying hatto hadislar sanadi bilan saqlandi sanadi yo'q narsani ulamolar olmadi demak bizda qur'on undan keyingi sunnat hatto sahobalarni gaplari ham san'at bilan saqlanib qolgan nasroniylarda bo'lsa hatto ularni injili san'at bilan kelmagan uni o'sha luqo tahrirchi bitta muharrir terib terib o'zicha endi to'g'ri deb o'ylaganlaridan yozib qoldirib ketgan yani eng qadim nusxasi va eng sahih deyilgan nusxasi o'sha injilni demak tabir joyid bo'lsa ularni injili bizdagi siyrat kitoblariga to'g'ri keladi masalan ibn hishom muha muharrir ulamolardan tarixchi ulamolardan musulmonlardan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni siyratlarini ko'rib tekshirib xulosa qilib yozib ketganlarku ki. luqo injilni yozgani ana shunaqa u injil ollohning kitobi emas luqo yozgan injil u siyrat kitobi iso alayhissalom haqida xuddiki m ibn hishomi siyrat kitobi bo'lgandek ibn hishomni siyrat kitobini biz qur'on deya olamizmi yo'q ana shunga o'xshab luqoni injilini ham injil deb bo'lmaydi endi qizig'i uni ustiga usta ya'ni ibn hishomni baribir siyrat kitobini rasulullohgacha saadi bor luqoni injilini esa iso alayhissalomgacha sanadi ham yo'q baribir demak shu jihatdan ham hattoki bizdagi siyrat kitobi nasroniylardagi injildan baribir sahih lekin biz aytamizki ana shu bizdagi siyrat kitobi ham davlatni boshqarishga quruq uni o'zi asos bo'la olmaydi qur'on va hadissiz unga qo'shilib asos bo'la oladi endi tabiiyki ularni injili bizni siyrat kitobimizdan past darajada turar ekan umuman u davlatni boshqarishga jamiyatni boshqarishga asos bo'lolmaydi haqiqatdan ham keyin nasroniylarda kim kanisaga kirib olib bir besh o'n yil ibodat qilsa o'zini isoning vakili degan laqabni berib o'ziga o'zi uzü, ison nomidan gapiraveradi chiqib masalan bu jarayonda hozir biz yashayapmiz şey mana o'zbeklar ilm shariat yo'qolgandan keyin kim bir boshiga do'ppi kiyib mulla bo'lib qolsa chiqib eskicha kitobda kelgan ki deb gapiraveradiyu san'at yo'q manba yo'q nasoniylarda din ana shunaqa yetib kelgan haligi sariq kitoblar deymiz ana shu sariq kitoblarni din deb o'ylab u kim yozgan uni nasoniylikda dushmani yozganmi do'sti yozganmi qizig'i yo'q bo'lgan ana shunday bo'lib buzilib ketdi din yni endi bu injilni buzilishi bo'lsa aqidani ya'ni shariatni buzilishi ham bor nima farqi bor aqida buzilishi bilan shariat buzilishligini hozir biz masalan yakka ilohni uch ilohga aylantirib yuborganligini aytdik ularni bu aqidani bu, buzilishi shariatni buzilishi bo'lsa masalan qonunlarni buzish nasroniylar ham xuddiki hozirgi musulmonlarga o'xshab o'zlarini kitobdagi qonunlarni ki, hayotiga tadbiq qilmay qo'yganku ana shu shariati buzilishligi deyiladi ularni bu mavzuga kirishdan avval birinchi rumliklar o'zi qay darajada o'sha shariatiga amal qilgan shunga qaraymiz deyaptilar ikkinchisi injilni shariati o'zi rumliklar qabul qilgan hayot voqeligida qay darajada uni ni tadbiqi bo'lgan yani bir biriga bir o'xshash mavzular bular ya'ni birinchisi rumliklar nazdida o'zi din qanaqa narsa bo'lgan ular o'zi nasonlikdan avvalgi diniga ham amal qilganmi din tarzida yoki rasmiyatchilik bo'lganmi din ikkinchisi keyin ho'p o'sha injilga e amal qilganmi ular va injil o'zi qay darajada hayotni o'sha masalalariga javob bergan nasroniy rumliklar nasroniyni qabul qilishdan avvalgi bosqichiga qarasak ularda din quruq rasmiyatchilik bo'lgan masalan podshoh haftada bir kun kanisaga boradi ya'ni o'sha ibodatxonaga qurbonliklar qiladi uni o'sha ulamolar cho'qintirib qo'yadi shunaqa bo'lgan rumliklarni qadvimdagi greklarni dinlari ya'ni imperator o'zini iloh sanagan xalq esa unga sig'ingan din odamlarni bosib turish vositasi bo'lgan keyin uchinchi e, milodiy asrda ular nasroniyliknib qabul qilganda ham ana shu ruh bilan qabul qildi imperator baribir o'zini ilohdek tutar edi din ham hattoki unga bo'ysunish kerak xalq ham unga bo'ysunishi kerak ular qul va faqatgina uni manfaatlariga xizmat qilish kerak din shu tushuncha bilan nasronlikni qabul qilishdimi endi shunga binoan qonunlar chiqarishdi ular biznikilar bo'lsa mana konstitutsiyani o'qiganda ko'rdik din konstitutsiyaga hokim emas aksincha konstitutsiya dinga hokim u teskari bo'lishi mumkin emas din konstitutsiyaga ana shu narsani o'sha qadimdagi rumliklarni nasroniylikni qabul qilgan kayfiyatida bizdagilar o'zicha ana shunaqa islomni qabul qildi mayli din islom bo'lishi kerak biz ham musulmonmiz xudoga shukur deydida lekin u siyosatga aralashmasligi kerak siyosatdan ustun bo'lmasligi kerak balki siyosat unga ustun bo'lishi kerak deydi demak masalani ildizi o'sha g'arbda yotibdi ana shu yerdan keldi tushuna demak o'sha paytlarda nasroniyni qabul qilgan rumliklar ular moddiy shaxslaredi davlat tarzida ham jamiyat tarzida ham ularni e'tiqodi quruq rasmiyatchilik edi buni dalili rohib ag'ustin degan aytadi yoki o'g'ustin rumliklar qadimda vasaniy edi ya'ni butparast ular ma'batga borganda olihaga sig'inardida keyin o'zlari xoli qolganda xushlik davralarida olihalarni ustun kulib o'tirardi u aqidasi ana shu ko'rinishdagi aqida bo'yicha ular keyin nasroniyikni ham qabul qildi kanisaga borardida iso masihga ollohga muqaddas ruhga deb xochga ke sig'inib kelardida keyin o'zlari xoli qolib iso masihni ham muqaddas ruhni ham xochni ham ustun kulib o'tirardi bu xuddi shundayligicha bizdagi odamlarda ham o'zini musulmon sanagan odamlarga ham o'tdi shu tushuncha masalan masjidga borib do'pini kiyib qur'on o'qilganda to'y marakada motamda qur'on o'qilganda boshni egib turiladida e, shunday masjiddan chiqqanda do'ppini otib kostyum shimni kiyib nimaga siyosatga kirilgandan keyin dinni ustidan kulib o'tiradi bu siyosiylarni ko'rinishi bo'lsa jamiyatda ham xuddi shu narsani ko'rasiz masalan askiyachilar qo'shiqchilarni konsertlarida qarasangiz ba'zan soqolli erkaklar hijobli ayollar o'tirgan bo'ladi tashqariga chiqadida dinga amal qiladida onserga kirib din ustidan kulib o'tiradi askach kuldirsa kulib o'tiradi ana shu narsa qayrdan kirgan ekan dinni rasmiychilik tarzida qabul qilib olib keyin o' boshqa holi qolgan paytda uni ustidan kulib o'tirish bizga qadimdagi nasroniylar ularga esa qadimdagi greklar va rumliklarni butparastlaridan kirgan yo'nalish bu keyin mana miloddan taxminan uch yuz yillar avval yashagan epikros degan bir yunon faylasufi aytadi dinni davlatdan va dinni jamiyatdan ajratish o'sha zamonda ham bo'lgan mana shu odam shu haqida aytadi olihalar ular o'zlarini odamzodni ishi bilan mashg'ul qilmaydi u bor olihalar biz uni inkor qilmaymiz deyapti ular ahyonan ba'zi shaxslarga zohir bo'lib turadi ya'ni payg'ambarlarga vahiy jo'natib turadi demoqchi lekin yer olamini ishlari ularga qizig'i yo'q ular gunohga jazo berish sog'liqga savob berish narsasiga e'tibor qilishligiga dalil yo'q ular bizni olamimizga aralashmaydi masalan o'sha qadimdagi milotdan avvalgi uch yuzinchi yillarda e, yunonlar yupiter sayyorasiga sig'ingan uni iloh deb atashgan yupiter meni mana shu gaplarim uchun hozir chaqmoq jo'natib meni yakson qilib tashlamayaptiku kufrim sabab deb gapirgan endi yani shu gapidan qarangda mana o'zi o'sha ilohi yupiterga iymon keltirishligini tan olyapti ba'zan ular vahiy jo'natib turadi odamlarga deyapti lekin ular tepaga hukmron biz pastga demoqchi dalil bunga biz pastda bilgan ishimizni qilib yotibmiz uni inkor qilyapman men kerak bo'lsa o'tirib degan yupiterni inkor qilyapman yupiterga teskari gap gapiryapman mana degan bitta chaqmoq jo'natib meni o'ldirib yomayapti yupitor deyapti yoki qancha odam unga roziligini olish uchun yupiterni savob ish qilib yotibdi a o'sha savob ish qilayotganlarga yordam bermayaptiku yupiter degan bor u lekin demak bundan chiqadiki yupiter bizni yerimizga aralashmaydi yupiter tepaga hukmron deb gapirgan endi ana shu aqidani bu milotdan uch yuz yil avvalgi aqidani shundayligicha milotdan keyin uch yuz yil keyingi mana qu'stontin iymon keltirgan paytda nasroniylikka ana shuni oldi u iloh tepaga mas'ul biz pastga mas'ul degan bu aqidani keyin mana fransiya qo'zg'olonida nasroniylar butunligicha yevropaga tadbiq qildi nasroniylar deyapman deyapmizya'ni o'sha yevropaliklar fransuzlar yani butun yevropaga tadbiq qildi u nima aqidasi ana shu sekulyarizm iloh tepaga biz pastga mas'ulmiz bu busa keyin biznikilar ko'tarib keldi mana konstitutsiyaga yozdi din davlatga aralashmaydi davlat dinga aralashmaydi bu aynan shu hozir mana shu aytayotgan epikrosni gapi din davlatga davlat dinga aralashmaydi degani din tepaga aralashadi davlat masalasini hal qiladi ya'ni yerni masalasini bunaqangi narsalarni ko'p hozir ham eshitasiz odamlarda masalan yer yuzida bo'layotgan bir zulmlar xususan hayvonot olamiga ba'zan bo'layotgan jabrlarda ateistlar shunga o'xshagan dahriylar xudoying qayerga qarayapti deydi masalan ko'rib qoldik bir videoda bir yoshgina yangi tug'ilgan hayvonni bolasini chavoqlab yotibdi vahshiy hayvonlar bir ateist kirib o'sha yerga yozyapti keyin yani. ha xudoparastlar xudoying qayerga qaraydi ana shunaqa paytda mana u hayvonni bolasini nima gunohi bor nimaga qutqarmaydi shuni deyapti ana shunda ikkita odam bo'ladi buni javobini oldida birinchisi demak xudo yo'q degan xulosaga keladi ateist bo'ladi bu odam ikkinchisi sal qo'rqsa ollohdan to'g'ri olloh borku lekin yerni ishiga aralashmay u degan xulosaga keladi ana shu sekulyarizm degani dunyoviylik buni ikkalasini ham topasiz bizni o'zbeklarda hozir o'ta ketgan ashaddiysi ateist bo'ladi xudoying yo'q demak deydi bundayrog'i sekulyar bo'ladi demak pastga aralashmaydi xudoying deydi chunki agar aralashsa aralashsin jonivorni qutqarsin deydi a buni odomlar tushunmaydiki ollohni hikmati bor hamma narsani ostida biz ba'zan uni tushunamiz ba'zan tushunmaymiz ehtimol ana o'sha o'tirgan vahshiy hayvonlarni ochligi ana shu bu narsaga alloh taoloni qo'yib berishligiga sabab bo'lgan shu jonivorni maydalab yeyishligiga bu muvozanat saqlanib turishi kerak tabiatda kattasimi kichkinasimi yo'q bo'lib jonivorlarni bir ko'payib ketishi şey oldi olinishi kerak bunga o'xshagan masalalar hoziemas bunga kirishishlik albatta hikmati bo'ladi uni olloh unga aralashmayapti demak yer yuziga ke aralashmasligi kerak ekan yani olloh degan gap chiqmaydi undan keyin aytadi ana shu epikros mirotdan uch yuz yil avvalgi shu yunon faauf olihalar bizni olamimizdan uzoqda yashaydi ular bizni ishlarimizga ehtimom qilmaydi ular ularga bizni ishlarimizni qizig'i ham yo'q ular tepada maza qilib hokim bo'lib yashaydi bizga esa pastga nasihat qilib payg'ambarlar jo'natadi degan biz ham ularga o'xshagan yo'ldan yuramiz biz ham pastda maza qilib yashashimiz kerakku axir biz ham faqat ularga chiroyli qilib nasihat qilib qo'yamiz tepadagi olihalarga degan o'zlarini ilohga tenglashtiryapti endi qarang demak buni gapi bo'yicha tepada olihalar o'zlari mazza qilib yashab yotibdi ekan yerda odamzod qirilib yotibdi ekan ya'ni hayvonlar ham ular bizdan hech narsani istamaydi shunga muvofiq biz ham ulardan hech narsani istamaymiz degan bizham ularni fil qilishimiz kerak deb ana shu aqida miloddan uch yuz yil avval shakllana boshladi mana sekularizm aqidasi rumliklarni aksari shu aqidaga o'tdi keyinchalik ular o'ylardiki olihalar endi ko'pku ularni nazdida samoda ular, ular kurashadilar xuddiki ring maydonida yerda insonlar kurashganidek o'shani asnosida odamzod qu'rqqa qurbon bo'ladi olihalar deb degan aqida bordi ularda masalan yorug'lik ilohi bor zulmat ilohi bor yovuzlik ilohi ya'ni o'sha ikkita ilohni deb tinmay odamzod yerda urishadi nima kerak bizga shu s biz ikkita ilohni deb urushish deydida keyin qarang bizda islomda ham mana shunaqa aqida borki iymon va kufr o'rtasidagi urush faqat oliha demaymiz kufrni biz ya'ni shaytonni ular aytadiki ana shu tepadagi ikkita ilohni janjalini deb bekorga qurbon bo'lyapsiz sizlar deydi odamzod o'rtasidagi aksar urushlar diniy bo'ladi masalan yahudiylar va musulmonlar musulmonlar va nasroniylar nasroniylar va yahudiylar ana shu urushlarni hammasini sababi olihalar deydi shuning uchun nima qilishimiz kerak ekan olihalarni ishini dunyoga aralashtirmasligimiz kerak ana shunda urush janjal to'xtaydi din insonitga faqat va faqat urush olib keladi deydi agar biz insoniyatdan din tushunchasini yo'qotsak <laughs> yo'qotolmasak hech bo'lmasam uni ibodatxonaga qamasak urushlar <laughs> tugaydi deydi asli bu gap ham bunday voqelikka qaragan odam tushunadi yolg'on gap tarixdagi urushlar qancha masalan nemislar urush qilganda ruslarga diniy urush qildimi bu siyosiy edi bu mo'g'ullar diniy urush qildimi siyosiy yoki mana bugungi urushlar diniy urushmi nima uchun urushyapti amerika bilan e, n ukraina bilan ruslar qarasa diniy urushmi yo'q egasi bitta din bitta arkaqidasidag siyosiy urush bu bu gap ham o'zi yolg'on demoqchimiz lekin endi tushunmagan odamlarni ana shunaqa qilib aldaydi keyin ular ya'ni sekularizm aqidasidagi odamlar tushunmaganlarni ana shunaqa qilib dinni nafratlantiradi endi yani, ular o'sha olihalar pastga aralashmaydi deb olgandan keyin tabiiyki pastga o'ziga yarasha qonun chiqarish kerak bo'ladimi ana shundan inson o'zi mustaqil qonun chiqarishi aqidasi kelib chiqdi dinga daxlsiz konstitutsiya tuzish ya'ni qadimda miloddan uch yuz yil uch yuz yil avvalgi shu gaplardan chiqyapti bu iqtisodiy sohada ham dinga daxlsiz iqtisod tashkil qilindi siyosiy sohada ham dinga daxlsiz siyosat jamiyat ijtimoiy masalalarda ham axloq odobda ham dinga daxlsiz ko'rinishda axloq odob hammasi shundan kelib chiq al qonuni rumaniy degan narsa vujudga keldi rum qonuni degan narsa hozirgi konstitutsiyalarni inasi u asosi ya'ni yevropa haligacha shuni asosida yashab kelyapti end keyin ana shundan vijdon degan gap kelib chiqdi vijdon din u faqat vijdonda bo'ladi bizda ham aytdikku mana shu narsa hatto konstitusda ham yozib qo'yib masalan vijdon erkinligi hamma uchun kafolatlangan olloh qalbimizda yuragimizda din bor faqat u nimada vijdonda hech kim hech kimga vijdoniga to'sqinlik qilishga haqqi yo'q degan gaplar iymon deb gapirmaydi vijdon deb gapiradi ular hammasi shu narsadan kelib chiqqan unga ko'ra e'tiqod faqat vijdonda bo'lishi kerakda undan tashqariga chiqmasligi kerak u nafaqat siyosatga tashqi hayotga ham chiqmasligi kerak mana yerda bo'lishi kerak faqat bizda maktablarda bir kitob o'qitilnadi alloh qalbimizda yuragimizda degan yani. ana shu ham xuddi shu aqida qalbingda yuragingda bo'lsin tashqariga chiqmasin shu e'tibordan qarasak qadimdagi o'sha rum imperiyasi hozirgi amerika imperiyasiga to'g'ri keladi deyapti ya'ni ularda ham xuddi shunaqa ekan demokratiyada din bo'lishi kerak faqat qalbda hamma o'ziga javob berishi kerak hech kim hech kimga ish bo'lmasligi kerak demak hozirgi amerikani yoki yevropani demokratiyasini ildizi aslia ana shu qadimdagi rum shunga ko'ra inson xohlagan dinini vijdoniga qabul qilib yuraverishligi mumkin edi uning uchun uni jazolashga hech kimni haqqi yo'q tashqariga chiqmasa bo'ldi dini bizna islomda esa unday emas kim agar islomdan chiqib ko kufrni qabul qilsa murtad bo'ladi o'ldiriladi xohlagan diniga o'tib yurmaydi endi mana bu o'sha şey, nasroniylikni qabul qilgangacha bo'lgan rumni holati bo'lsa uch yuz yigirma beshinchi yilda ular injil holat injil shariatiga o'tdi dedik imperator qustantin nasronlikni qabul qildi o'shandagi holatini endi qaraylik bilamizki injil birinchi tushgan samoviy kitob emas xuddi shunday oxirgisi ham bo'lmagan injildan avval kitoblar bor edi undan keyin ham qur'on tushdi o'tgan samoviy kitoblarni vazifasi

odamlar o'rtasida ixtilof qilgan narsalarida de, hukm qilishlari uchun payg'ambarlar ana shundan chiqyaptiki qarang mana kitob qanaqa kayfiyatda tushar ekan mavjud bo'lib turgan odamzodni muammolariga ekan o'tgan zamonlarda odamzod kamgina edi muammolari ham o'zini zamoniga yarasha kichkinagina edi ana shu uchun unga yaroqli kitob ham kichkina kitob ya'ni hamma masalani bayon qilmaydigan va hamma makonga tegishli bo'lmagan kitob tushar edi endi a o'n to'rtinchi milodiy asrga kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida insoniyat kengaydimi va siyosatlar ham chigarlashib ketdimi yangi yangi muammolar chiqdimi ana shu uchun olloh hamma zamon va hamma makonga siyosiy ijtimoiy iqtisodiy jihatdan yaraydigan qilib kitob tushirdi kimdir aytsaki ha nimaga etiroq avvaldan tushirmagan o'sha kitobni desa chunki ehtiyoj yo'q ehtiyoj yo'q narsani tushirib nima qilardi olloh demak shundan chiqyaptiki asli o'sha kitoblarga ham o'sha zamonda tushgan odamlar hukmiga amal qilish kerak bo'lgan ekan o'shalarni ham hattoki davlatdan ajratib tashlash mumkin emas ekan endi bizni kitobimiz qur'onni bo'lsa davlatdan jamiyatdan ajratish mumkin emas chunki odamlar ixtilof qilgan narsaga yechim qilib shuni olloh tushiryapti shunday tavrat haqida alloh aytadi mana va lahu fil min kulli shayin tafsilan biz unga ya'ni muso alayhissalomga lavlarda har bir narsadan maiza va har bir narsaga tafsilotni yozib berdik deydi bundan na maqsad nima o'sha zamondagi va makondagi hamma muammolarga ma yechimni yozib berdik degani shunga ko'ra chiqadiki hatto o'sha e, muso alayhissalomni zamonasida ham davlatga tavrot aralashishi kerak bo'lgan yaragan o'sha zamonga keyinga yaramasa ham o'sha zamonga yaragan yana aytadi olloh injil haqida tavrat haqida ya'ni tavrat injil buni ham yuqorida o'tdik u bilan tavrat bilan ya'ni payg'ambarlar hukm qiladi yahudiy bo'lganlarga va robboniylar va ulamolar hukm qiladi mana mana bu yerda ham olloh ochiq aytyaptiki hatto o'sha tor doiradagi diyonat va kitoblarni ham hukmga dahlil bo'lgan ekan hukm qiladi deyapti qarang faqat payg'ambar emas payg'ambardan keyingi axbor va robboniylar ya'ni ulamolar degani bu gaplarni keltirishdan maqsad nima bo'lyapti endi komil diyonat va komil kitob qur'on hukm qilish kerak odamlar o'rtasida ammo bani isroildagi nuqson bo'lsa u odamni aybi ya'ni ular masalan qilolmadiku o'shani eplay olmadi tavrotni hukumat tarzida amalga qo'yisholmadi xuddi shunday keyingi nasroniylar ham bu endi ularni odamlarni aybi bu kitoblar javob berolmaganidan emas bu ya'ni iso alayhissalom kelganlarida bu, buzilgan yahudiylikni to'g'irlash uchun keldilar yangi diyonat olib kelmadilar ularni asliga qaytardilar ya'ni tavhid diniga va bu birinchi maqsad bo'lsa iso alayhissalom kelishligidan ikkinchi maqsad bor edi tahkimu shariyaga qaytarish bai isroilni chunki ikkita narsa buzilgan dediku birinchisi ulug'iyat ikkinchisi shariyat ana shuni ikkalasiga ham chaqirib keldilar io alayhisalom ham ulug'iyatni to'g'irlashga iloh ham shariatni tadbiqiga u kishi xos bani isroilga payg'ambar qilib jo'natildilar injilda yahudiylardagi ba'zi og'ir ahkomlar olib tashlandi xususan yahudiylarga qo'yilingan uqubatlar olib tashlandi chunki jazo ulaoq qo'llangan bo'lgan jazo muddati tugagandan keyin injil orqali olloh ulardan olib tashladi o'sha uqubatlarni الله وقفنا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون بس ولا يعني يهودي لدنكي عيسى بن مريم جهتك وزدان أول كتاب تاسر لوشقر وأنجي إنجيل نبيريك ونده هدايات بار bu nima degani e'tiqod degani mana qarang e'tiqodni to'g'rilab kelyapti hidoyaturdan maqsad shu va o'zidan avvalgi tavlatni tasdiqlaydi hidoyat va maiza taqvodorlarga bu odob axloq degani ya'ni va ahli injil olloh unda nozil qilgan narsa bilan hukm qilsin kimiki olloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa ana o'shalar posiqlardir deydi mana bu shariatni to'g'irlashligi injil ana shuni demak dalilki hatto o'sha ma'lum zamon va ma'lum makonga tushgan kitoblar ham siyosatga aralashgan mana faqat anai qalblarni nurlantirish uchun kelmagan u ya'ni vijdonni faqat tartibga solish uchun vijdonni tarbiyalash uchun kelmagan val yahkum deyapti olloh hukm qilsin injil berilganlar injil bilan deyapti kim qilmasa nima bo'lar ekan bo'larekan fosiq bo'larekan ammo bunday bo'lmadi ya'ni injil to'liqligicha tahkim qilinib ya'ni hukm manbasi qilib qo'yilmadi nimaga chunki injilni himoya qiladigan davlat o'zi qoim bo'lmadi bizni shariatda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar sahobalardan keldi undan keyin boshqa ulamolardan ham qur'onda ham keldi balki bu narsa aslida hadis surasida olloh kitob tushirdi va temir tushirdi dedi bu nima degani dedik kitobni tadbiq qiladigan davlat kerak va rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qur'an qur'on bilan tadbiq bo'lmaydigan narsa sulton bilan tadbiq bo'ladi dedilar injilda ana shu saltanat yo'q edi shuning uchun ham hayotga to'liqligicha tadbiq bo'lmadi injil chunki iso alayhissalom o'zi quvg'inda yashadilar qanday saltanat bo'lsin olloh u kishini vafot ettirib yoki o'sha tirikliklaricha o'z huzuriga ko'tardi hali da'vat bosqichida edilar iso alayhissalom xuddiki masalan sulloh sallloh alahivasllam makka davrida samoga ko'trilib ketganday bo'ldilarda umuman tadbiq qilishga imkon bo'lmadi endi buni sababi olloh ojizlik qilgan degani millat yaroqsiz bo'lgan hatto o'sha injilga ham shuning uchun olloh u kishini yani. ko'tarib qo'ydi samoga ikkinchidan tadbiq bo'lmagani sababi injil jo'natilingan makonlar hozirgi yani shom yerlari turkiya hududlari o'rta yer dengizi atrofi yani misr ana shular hammasi butparastlik urchigan falsafa botil aqidalar urchigan mintaqalar edi ular ana shu uchun mana shu yangi dinni ham o'sha yuqorida aytilgandek botil dinlarga qorishtirib tashlashdi ularni botil dinlarida din siyosatga jamiyatga aralashmasligi kerak faqat vijdonda bo'lishi kerak ediku shuning uchun mana shu šu, dinni ham shunaqa qilib qo'ydi ular ya'ni vijdonga ham koinotga ham siyosatga ham hukmron bo'lishi kerak bo'lgan dinni yana o'sha eski hammom eski toz degandek faqat vijdonga qamab qo'yishdi birinchi bo'lib iso alayhissalomni ana shu da'vatini siyosiy jihatdan zoyi qilgan shaxs o'shanga eng katta to'sqinlik qilganlar bular yahudiylar bo'ladi ular o'zlari ana shu ko'karishligiga yo'l qo'ymadi o'zlarini dinini yangilab kelgan dinni va yahudiylarga o'sha greklar va budparast rum imperatorlari hukmron bo'lgan iso alayhissalom va iso alayhissalomni izdoshlarini ular borib o'sha hokimlarga chaqirib yurardi xuddiki hozirgi mullalar qilayotgan ishdek mullalarni boshiga ateist kommunist shunga o'xshagan sekulyar odamlar hukmron bo'lgan o'lgan qarasangiz keyin bir odam dinga kirsada ozroq ularni diniga to'g'ri kelmaydigan gaplarni gapirsa saroy mullalari diniga ya'ni e'tiqodiga demoqchi bunda borib birdaniga tepa hukumatga chaqirib beradiyu ana shu ishni yahudiylar qilgan kim iso alayhissalomga u kishiga iymon keltirib izdoshlariga qo'shilsa borib tepa hukumatga chaqirib bergan ular rum imperatorini va hokimlarini iso alayhissalom tirikligidayoq iso alayhissalomni o'ldirish va xochga osishga targ'ib qilib ilardila lekin alhamdulillah alloh u kishini qutqarib qo'ydi ko'tarib ketdi ularni olloh makr qilib aldab qo'ydi o'zlarini bir odamini yoki ki boshqa kishi deyilgan allohu alam kim bo'lgan u olib kelib o'shani hochga osishib isoni o'ldirdik deb o'ylashdi de işte. keyinchalik iso alayhissalomni ko'tarilganlaridan keyin u kishining atbolariga tazyiq qatag'on yanada qattiqlashdi ana shu uchun ham din to'liqligicha umuman buzilib ketdi iso alayhissalom dini ya'ni o'sha paytlarda iso alayhissalomdan keyin ya'ni eng qattiq masihiylikka kurashib yuradigan kishi shu yani polis rasul deyilgan ya'ni paul kanisalarga kirib nasroniylik dinini qabul qilgan odamlarni oyog'idan sudrab chiqib rum imperatorlariga olib borib sotib berardi u paytdagi rum imperatorlari ya'ni ular butparast rum imperatorlari shundan keyin bir aylanib u o'zi ham masihiy bo'lib oldi yani ana shunchalik masihiylikka kurashib yurgan odam o'zi ham bir aylanib masihiy bo'lib olganidan bilasizki u bu, masihiylikni buzish uchun masihiy bo'lib oldi yani, yuqorida o'tdik sabablari qanaqa bo'lgani kayfiyatini demak iso alayhissalomni izdoshlari ikki tomondan birdaniga zarba yedi qarang ham jismoniy tazyiqlar ham e'tiqodiy tazyiqlar buzilish ya'ni diniy jihatdan qatig'onlar shu darajaga yetadiki masihiylikni ya'ni sof masihiylikni iso alayhissalom dinini qabul qilgan odamlarni rum imperatorlari ya'ni budparast imperatorlar tirikligicha itlarga vahshiy hayvonlarga yim qilardi ularni ustiga qatron qo'yib ularni mashara qilib yoqib qo'yardi ya'ni tirik odamni fonus tarzda yoqib qo'yib yoritib qo'yardi yani, mana shu darajada qattig'onlar zulmlar qilishdi yani, ana shu asnosida keyin haqiqiy nasroniylik dini yo'q bo'lib ketdi iso alayhissalomni izdohlari ya'ni keyin endi buzilgan dinni davlatdan ajratish oson mana paulni dinida ya'ni, yani siyosatga aralashmaydigan din bo'ladi u bu. keyin baribir haqiqatni biladigan o'sha poplar nasroniylarni ulamolari ham sukut qila boshladi bunga nima uchun keyin uchinchi asrlarga kelib aytdik o'sha buzilgan dinni rum imperatori qabul qildi kanisa xodimlar ana shunda xursand bo'lib ketganki har holda buzilgan nasroniylikni bo'lsa bu ham qabul qildiku o'sha pop imperator ya'ni shunga ham shukur deyishgan bu jarayon qarasangiz yana aytamiz rasulullohni hadislarini shundao'zinglardan avvala yo'llariga qarshma qarish ergashasizlar deganlaridek bizni dinda ham sodir bo'lyapti qarasangiz masalan hozir tog'utlarni gapirar ekansiz odamlardan bir gapni eshitasiz har holda musulmonman deyaptiku bismilloh deyapti shunga ham shukur qil deydi ana shu gapni kim gapirgan milodiy uch yuzinchi yillarda qustontin buzuq nasroniylikni qabul qilgan paytda kanisa sohiblari gapirgan haq nasroniylar bo'lgan o'shanda ham haq nasroniylar bu imperator qustondin haqiqiy nasroniylikka hali kirmadi desa kanisadagilar ularni og'zini o'chirgan shunga ham shukur qil butparastni o'zi imperatorlar shu paytgacha degan lekin ular bir gapni unutdiki u iso alayhissalomni o'zlarini gaplari edi injilda kelgan injil mattada zikr qilingan deganlar iso alayhissalom inson agar o'zini nafsini boy bersada ya'ni haqiqiy sog'lom e'tiqodini uni evaziga butun olamlarni egallasa ham undan nima foyda bor deganlar kanisa sohiblari iso alayhissalomni manas nasihatini nasi nasi unutdi ya'ni ular o'sha buzuq ko'rinishdagi imperatorni egallaganidan xursand a lekin evaziga seni sog'lom dining yo'q <laughs> bo'ladiku endi ya'ni u greklashgan nasroniylikka aylanyaptiku seni dining endi butparast nasroniylikka u qizig'i yo'q bo'ldi ularga bu ishni aytyapmiz hozirgi ham qiladi ha shunga ham shukur deydida uni muqobilida seni sog'lom dining demokratik islomga yoki boshqacha bir islomga aylanib ketyapti degan narsani ularga qizig'i yo' <laughs> <laughs> demak biz olamni egallashimiz emas o'zimizni o'zligimizni birinchi o'rinda yo'qotmasligimiz ana yani shu muhim iso alayhialom shuni aytyaptilar inson olamni egallagani bilan o'zini boy bersa unaqangi egallashdan foyda yo'q shuni ortidan bugun ko'p o'sha şey, saroladagi gaplarga ham yana javob chiqadi foyda keltirdik unday qildik bunday qildik b nimadir qilib berishimiz shart emas ekan muhimi saqlab qolish sog'lom e'tiqodni agar kanisa haqiqiy robboniy bo'lganda edi o'sha paytda imperator islomga kirgan payt iymonga ya'ni o'sha nasoniylikka kirgan paytda u imperatorga to'g'ri nasoniylikni tushuntirardi ular agar unga g'amxo'r bo'lganda demak o'sha paytdagi kanisalar xuddiki hozirgi mullalardek o'zini podshohiga ham g'amxo'r bo'lmagan shuning uchun unga sog'lom dinni tushuntirmagan agar uni aytaylik qabul qilmaydi deyishgan bo'lsa masalan hozir ham shunaqa deyishi mumkinda mullalar masalan biz sog'lom islomni tushuntirsak podshohlarga baribir qabul qilmaydiku deyish mumkin o'shanda ham kaеn sohiblari ehtimol shunday degan bo'lishi mumkinda deyapti agar shunday degan bo'lsa ular hech bo'lmaganda imperatorni yordamida sog'lom dinni odamlarga tarqatardi podshohga tarqatmasa yani. ham sog'lom din baribir hech bo'lmaganda jamiyat ichidan yo'qolib ketishiga yo'l qo'yishmasdi mayli siyosatga olmasin lekin jamiyatga hech bo'lmasa sog'lom din tarqatardi masalan hozirgi zamonda mana muftiyat bo'ladi qarasangiz u na jamiyatga na davlatga sog'lom din tarqatmaydi keyin muftiyatdan alohida bir qandaydir bir ahli ilm olim yoki shayx bo'ladi qarasangiz u davlatga sog'lom dinni tushuntira olmagani bilan jamiyatga sog'lom dinni tushuntiradi baribir kanisa sohiblar ana shuni ham qilmadi deyaptida ho'p davlatga imperatorga tushuntira olmading hech bo'lmasa jamiyatga tushuntirish kerak edi yo'q mana shu dalilki o'sha kanisa sohiblarini o'zida ham aslida diniy g'am yo'q bo'lgan ularda ham ular imperator e, nasroniylikka ki kirganidan xursand bo'lar ekan o'zlariga dunyo eshigi ochilganidan xursand bo'lib ketgan endi imperatorni yonida yuramiz katta odam bo'lib ketamiz deb ana shundan xursand bo'lgan shuning uchun na davlatga na jamiyatga jon kuydirib xizmat qilmagan ular ana shu o'sha paytdagi nasroniylni qabul qilgan imperator qustandin haqida o'sha g'arb tarixchilaridan bir aytadi o'sha imperator u dunyoni quli u uning aqidasi hech qanaqangi dinga to'g'ri keladigan aqida emas edi deyapti mana demak nasroniykni qabul qilganda ham u o'zini jig'ildoni uchun qabul qilganda u ya'ni har xil millatlarni birlashtirib xususan yani mana qatog'onga uchrayotgan nasroniylarga yoqib ularni oldida ovoz qozonishnm obro' e'tibor ana shu uchun kaialari egallab shular orqali xalqni egallash shu maqsadlarda shaxsiy manfaati uchun dinni qabul qildi u o'yladiki o'sha paytda kurashayotgan ikkita millat bor edi nasroniylik va budparastlik ikkalasini qorishgan dinni paydo qilib ikkalasini ham egallayman deb o'yladi erishdi ham shu narsaga unga bu narsani nasroniylar inkor qilmadi ular o'ylardiki yangi diyonat gullab yashnab ketadi budparastlik aqidasiga qo'shilib bo'lsa ham deb o'ylardi ya'ni yuqorida aytilgandek ha sekin sekin bo'lib ketadi asta asta bo'lyapti de, deydiku ana shunaqa deb o'ylagan ular ha masalan bir avlod o'tib ketadi hali bitta soqol masalasi muhokamasi tugamaydi bir avlod o'tib ketadi hali bitta hijob masalasi muhokamasi tugamaydi ora sirada bitta bir yangilik berib qo'yadi keyin o'shandan xursand sekin sekin ham bo'lyaptiana shunaqa bo'lgan demak o'sha qo'stontinni nasroniyligi qadimdagi yunon butparastligini sarqitini ustiga qurilgan ana shuni qoldiqlariga asoslangan bu haqiqatda mana kim aytyapti buni drobr degan shu g'arbliklarni tarixchisi aytyapti shunga o'xshash yana ingliz tarixchisi wills aytadi imperator qustontin masihiylikni qabul qilib davlatni rasmiy din deb e'lon qilar ekan bu o'zini yiqilayotgan imperiyasini parchalanishdan saqlash uchun bo'lgandi xolos deydi o'zlaridan <laughs> guvohlik berayotganlar bu hozirgi podshohlar chiqib bismilloh alhamdulillah deb qo'yadi shunda ko'pchilik musulmon bo'lib ketdi deb o'ylaydi aslia nima uchun bo'ladi yani u ana shu o'ziga ovoz yig'ish uchun kursini mustahkamlash uchun qadimdan kelgan siyosat ekan bu endi bu imperatorni ahvoli bo'lsa imperatorni pastdagilarni ahvoli ham shunda qolishmasdi ular ham o'zlarini o'sha yunon e'tiqodlari bo'yicha nasroniylikni qabul qildi haligi uchta iloh aflotunni aqidasida shunaqa edi dedikku uchta iloh bor edi o'shanaqa ko'rinishda masihiylikni qabul qildi ota o'g'il muqaddas ruh bu tushuncha nimani o'rniga bo'ldi qarang yupiter mars va ko'rnius işte degan uchta olihalarni o'rniga keldi bu e'tiqod o'sha nom o'zgardi faqat yupiter bosh iloh bo'lgan mars o'g'li bo'lgan uni sayyoralarni iloh deb e'tiqod qilganda ular qadimgi yunonlar ya'ni ko'rniyus ularni o'rtasidagi vosita bo'lgan ana shuni o'rniga ota o'g'il muqaddas ruh keldi biz islomda shuni aksini aytamiz ya'ni nom qolgan taqdirda ham haqiqat o'zgarishi kerak deymiz konstitutsiya darslarda ham ko'p shuni gapirdiku islohda haqiqat o'zgarishi kerak nom emas chunki quruq nom o'zgarsa da haqiqatlar o'shanaqa bo'lib turaversa foydasi yo'q mana qadimgilar yunni o'sha budparast aqidasidan nasonlik aqidasiga o'tganda shunaqa bo'lyapti nomi o'zgaryapti haqiqatlar o'sha o'sha bu narsa bizni odamlarga ham shundayligicha hozir musulmonlar ham ko'pchiligi o'zini haligi zardushtiylik dinidan musulmon degan nomi o'zgargan faqat aqida e'tiqodi xuddi o'shunaqa yor yor qiladi olov atrofida kelin kuyovni aylantiradi sham atrofida qabr e, atrofiga sham yoqib aylantiradi hammasi bular nima nom o'zgardi qadimda zardusht bo'lgan bo'lsa hozir musulmon degan nomga o'tdi lekin e'tiqod o'sha o'sha degan olovga sig'inish keyin ular anai polisni ya'ni paulni o'ylab chiqargan qorishma dinidan o'zlariga yoqqanini tanlab davlatga shuni qabul qila boshladilar xuddiki mana hozirgi zamonda aytamiz ba'zi davlatlarni konstitutsiyasi yoki kodekslarda qarasangiz o'zlarini urf odatlariga to'g'ri kelgan jihatini qabul qilgan bo'ladi masalan misrda oila kodeksi islomiy haligacha b ular islomni yoqtirganda emas jamiyatga to'g'ri keladi o'sha ana shunaqa bo'ldi bularniki ham nasroniylikdan o'zlarini jamiyatlariga mos kelgan jihatini pauldan o'rganishdi <laughs> ya'ni o'sha şey, e, iso alayhissalomga nisbatan tobiin sanalgan o'ziga o'zicha o'zi shunaqa oz, sanagan u demak kanisa davlatdan ham jamiyatdan ham yunonni shu botil aqidalarini sug'urib tashlaolmadi ularni nasonlik dinini bu zamonga u davlatni siyosatiga yarashligini o'sha şey zamonda ya'ni kanisa tushuntirib ber olmadi ojizlik qildi chunki ularni o'zida shunga qobiliyat yo'q bo'lgan yani. sababi aytdikku ularda ilm ilm shar'iy ilmlari san'at bilan bir usul bilan yetib kelmagan ularga shuning uchun ham tabiiy javob berolmadi ular endi yani bu ojizlikni ko'rgan davlat ya'ni imperatorlar tabiiyki qonunlar ishlab chiqarishga majbur bo'lgan ka tili qisiq joyi bor javob berolmaydi ana shundan mana yuqorida aytilgan narsa kelib chiqdi yana ya'ni dinni davlatdan jamiyatdan ayirish tushunchasi buni hozir ham qilyapti qarasangiz musulmonlari ichida ham mulalar talabga javob beraolmaydi buni prezidenti ham aytyapti boshqalar ham aytyapti chunki saviyasi yo'q diniy o'zini ilmini ham to'g'ri to'g'rituquruq o'qimagan to'rt yil madrasaga institutga mahadga kirib o'qib chiqadi nimani bitirgan bo'ladi desangiz qarasangiz endi hali ilm darvozasiga borayotgan bo'ladi yuki mutolaasi chiqmoqchi bo'layotgan bo'ladi endi holbuki mahatni bitirdi degan nom bo'ladi keyin uni hali endi mutolaasi chiqmoqchi bo'layotgan boring ana chiqdi ham deylik shunaqangi mulla endi davlat masalalariga diniy javob bera oladimi hech qachon keyin javob berolmagan til qisiladida nima deydi bo'ldi din siyosatga aralashmaslik kerak deydi bizn sha qilmanglar davlat ham dinga aralashmaydi shunda deydi shunday qilib demak e, aqidadan voz kechish ya'ni siyosiy aqidadan dinni siyosatga bog'liq aqidasidan voz kechish boshlandi buni kim qildi birinchi ana yani shu polis yoki paul qildi e, tarixchilardan o'sha g'arbni brent aytadi u fatvo berdiki ya'ni paul greklar va misrliklar va rumliklar masihiylik dinini qabul qilsa ular xatna qilinishdan va masihiylik qonunlariga so'zma so'z amal qilib qaytlanishdan ozod turlar degan patvo chiqardi dinga kirish sekin sekin bo'ladi degan gap bilan ya'ni o'zicha dinga kirishni targ'ib qilyaptida misrliklar greklar rumliklarni de, nima deyapti dinga kirsanglar sizlarni xatna qilishdan ozod qilamiz deyapti chunki o'ylaganki u xatna qilish odamlarni qo'rqitib yuboryapti shuning uchun ular dinga kirmay qo'yyapti xatna qilish desang bu nimaga o'xshaydi hozirgi zamonda masalan jihod desang qo'rqib ketadi deb jihodni jiddiy jahd deb tafsir qilish ana shunga o'xshaydida shunday qilib buzyapti mana yani. dinni sekin sekin yo'qotyapti shiorlarini va nasroniylik qonunlariga so'zma so'z sus, amal qilishdan ular ozod shunda deyapti misrliklar greklar rumliklar bu xuddiki hozirgi zamonda siyosatchilar yani islomga kirsa mumkin ekan e, namoz o'qish kerak boshqa ha biz ham kirsin deymiz namoz o'qisin lekin keyin ulardan talab qilmaslik kerak ekan shariat tadbiq qilishni yoki mana bank tizimida ishlash mumkin ekan ribo deb ularga uni gapirmaslik kerak ekan chunki hozir imkoni yo'q ekan ishdan chiqib ketdi desa bo'lmas ekan hamma chiqib ketaversa kim ish bilan ta'minlaydi odamlarni degan gaplar bilan tanozul qilib beradi ya'ni dinga amal qilmasligiga hujjat chiqarib beradi odamlarni mana shu ishni nasroniy dinda paul qilgan osha bulis deyiladi yoki arab tilida bu buzilish og'ishlik manhajma manhaj kanisani dastagi bilan davom etaverdi ana o'sha yuqoridagi avgustos qabul qilgan paytda nimani nasroniylikni hozirgi turkiya hududidagi niqiya degan shahar bo'lgan iznik hududida ana shu yerda bir anjuman o'tkazgan hamma nasroniylarni yig'ib haligi yetmishta saksonta inchil bo'lgan shularni tahril qilib hozirgi zamonamizga yaraydigan qilib bir qonun chiqaraylik yoki shunaqangi diyonat chiqaraylik deb taklif qilgan ya'ni hozirgi iznik shahrida shunga ko'ra din va davlat alohida alohida degan xulosaga keldi ular birinchisi diniy tabaqa degan tabaqa chiqarildi u allohni mutaxassisligi ekan uni hal qilish nima qilish kerak diniy tabaqadagilar nimani gapiradi nimani gapirmaydi u iklrus va rohboniylik nizomiga asoslandi iklarus degani ya'ni rijaluddin deyiladi diniy shaxsiyatlar hozir o'zimizda ham buni uni eshitasizku mana diniy tabaqa vakillari deb gapiradi xuddiki din bir tabaqani ishi mullalarni ya'ni faqatgina din bizda unaqa emas diniy tabaqa degan gap yo'q bizda hamma din diniy kishi bo'ladi diniy tabaqa bo'ladi alohida bitta ajratib qo'yilmaydi bu diniy tabaqa bu dunyoviy tabaqa deb ana shuni kim chiqardi pavulni maslahati bilan uni o'sha boshqoshligida ag'ustos chiqaryapti ekleros degani shu rejaliddin diniy tabaqa rohiblar va mavizachilar ozroq qonunlar bo'ladi ularda ham mayli faqat u ham ahvol shaxsiyga tegishli qonun bo'ladi ya'ni masalan nikoh taloq o'lim ahkomlari tug'ilish ahkomlari mayli bularni chiqaraversin diniy tabaqa vakillari ikkinchi tabaqa bo'ladi dunyoviy tabaqa vakillari bo'ladi bu kimni mutaxassisligi bu qaysarni mutaxassisligi ya'ni imperatorni qaysar va uni o'sha qonunchilik palatasining mutaxassisligi bo'ladi u u nimalarni o'z ichiga oladi deyishardi siyosiy tanzimni ya'ni tartibni iqtisodiy tartibni ijtimoiy tartibni davlatlararo aloqa va ommaviy hayot nizomlarini o'z ichiga olardi konstitusiya endi bu dinga aralashmagan ko'rinishdagi ya'ni biz mana shuni qasd qildik mana aytyapmiz mana aytyapmizns darsdaham bir yuz martalab aytdik shu narsani yo'qotish uchun bugun manau ana shu sekuliyarlar tushunmagani yetmagandek ichimizdagilar ham tushunmayapti dinni aralashtiradi e, no bu konstitutsiyani dinga nima aloqasi bor ey nodon ana shu senga o'xshagan befarosatlarni deb shunday bo'lib qolgan o'zi ikkiga bo'linib qolgan bu odamlarni ichimizda qilayotgan bu ishi o'sha sekulyarizmni qilayotgan ishidan farqi yo'q o'zicha o'zi shariatni hakam qilish ollohni hukmi desa ham ular chunki ayni o'shalarni tegirmoniga suv quyadi konstitutsiyani aralashtirma dinga deb ular ham shuni istaydi kontitutsiyani dinga aralashmasligini buni kim chiqargan ekan ana shu paul chiqargan diniy rahnamo tarzida unga kim buyruq bergan deyapmiz ana shu olloh oyatda aytgan narsa tilka idan axir bu adolatsiz taqsimku tor doirada olloh hukmron ekan keng doirada qaysar hukmron ekan ya'ni imperator chunki qaysarni vakolatlarini qarang siyosat iqtisod jamiyat davlatlararo aloqa nizom hayot shu degani aslida ollohi hukmronligi faqat tahorat namoz ana yani shu oilaviy masalalar shularga ekan faqat hozir ham islom shunaqa qilib qo'yilmaganmi shunaqa qilib qo'yilgan islom hozir yani ham shu hozir biz bu darsni qilishimizdan asosiy maqsad ya'ni sekulyarizm yoki dunyoviylik islom mezonida yani degan dars qilyapmiz maqsad mana shuni tushuntirmoqchimiz qayerdan kirib keldi bunaqa narsa bizga mana shu g'arbni siyosati va dinidan kirib keldi bu degani demak qaysar ya'ni imperator allohga sherik ekanda nafaqat sherik balki undanda vakolati kattaroq ekan ya'ni ollohdan borliq ikkiga bo'lingan ekan ollohga tegishli qismi bor ekan va qaysarga tegishli qismi bor ekan ya'ni imperatorga endi qizig'i qarang ollohga tegishli qismiga qaysar aralasha olar ekanda qaysarga tegishli qismiga olloh aralasha olmas ekan ya'ni masalan qaysar imperator o'sha oila kodekslariga birni nusqa olgan xuddiki hozirgi podshohlar masalan to'rtta xotin olishga burni susqayaptiku vallomat bo'lsang ham qilmayman deyapti demak ollohga degan joyiga ham hattoki tinch qo'ymaydi uni ham to'liq ollohga bermaydi o'shanga ha bir nusqib o'tiradi nikoh qanaqa qilish kerak nechta xotin olishngiz kerak u qanaqa bo'ladi hammasini ular hal qiladi oila kodeksi degan ham yozib qo'ygan baribir endi olloh esa ularga tegishlik qismiga umuman aralashmasligi kerak ekan siyosatga iqtisodga davlatlararo munosabatga va hokazo bu bugun şey kecha chiqqan gap emas olloh qur'onda buni ogohlantirib qo'ygan mana qarang arom surasini bir yuz o'ttiz oltinchi oyatida olloh ular aytadiki kofirlar ya'ni o'z davolari bo'yicha bu ollohga işte. deyishadi ollohni vakolati ekan bular ya'ni ma'lum narsalardi ya'ni yuqorida aytilganday oila kodeksi boshqa hokazo va bu bo'lsa bizni de sheriklarimizga deydi ya'ni haligi siyosatchilarimizga degani sheriklarimizdan maqsad shu bizga ya'ni endi olloh aytadiki ularga qarang sheriklariga bo'lgan narsalar ollohga yetmas ekanda ollohga bo'lgan narsalar sheriklariga yetar ekan ya'ni yuqorida aytganimizdek sheriklari ollohni vakolatiga aralashaaranda olloh ularni sherklarini vakolatiga aralashaolmas ekan naqadar yomon hukm qilyaptilar bular deydi sa hozirgi islomni ular o'zlashtirayotganda e, ham yoki shu inkubatordan chiqarayotganda ham aynan shu narsani qas qilmayaptimi ayni shuni has qilyapti olloh ularni vakolatiga aralashmasligi kerak lekin ular allohni allohga o'zlaricha bergan vakolatga aralashishi kerak o'shangaham samdey qanday ham yomon hukm qilyapsizlar endi kanisa bunday qilib mana shu darajada like, past nasibaga rozi bo'lishiga nima majbur qilgan uni kanisa ko'rib turibdiku katta vakolatni imperator egallab olyapti mana yevropa tarixi kitobining ya'ni o'rta asrlardagi yevropa tarixi degan kitob yozgan o'sha yevropalik tarixchi aytib beradi kanisa ana shu noqis huquqqa rozi bo'lishligiga ularni bir undagan narsa shuki birinchi tabaqadagi o'sha nasroniylar ular rum jamiyatida islohotga hech ham harakat qilmaganligi ya'ni ular haligi uh, kanisa o'sha paytdagi rohiblar ulamolari imperatorni yoniga yetib olishni o'zini ham katta bir orzu deb yurardiyu imperator iymonga kelib ularni e'tiqodi bo'yicha o'sha uh, ularga bir gapiga qarab o'tirganini o'zida ham katta narsa deyishganda endi jamiyatni isloh qilishni bo'lsa ular uni xayoliga ham keltirmagan shu ham o'zi bizga yetadi deb shunga ham rozi buni misolini aytamizu masalan bir odam sizni ishlatib e, ishlatib pulni bermasa keyin masalan oyligingiz ming so'm bo'lsada yuz so'mini beraman bor yo'g'i desa ho'p o'shani ham ber endi mayli nima qilaman deb boriga ham endi shunga ham mayli deysizu ana shunga o'xshaganda bu lekin biz islomga nisbatan bunaqangi zillatni qabul qilmaymiz ha endi shunga ham mayli deb uni olamizda keyin davomini ham davom ettirishimiz kerak bo'ladi qolganini ham bering dedi ular bo'lsa kani sohiblari jamiyatni isloh qilish ularni muammolariga aralashish masalasiga umuman ehtimol qilmasdi keyin ularda yana bir aqida bor edi dunyo insonni oxiratdan chalg'itadi degan bu aslida bir qarashda to'g'ri gap an qarang bizni islomda ham bor lekin qanaqa dunyo nazrat tulingan shaxsiy dunyo masalan men va siz hammamiz o'zimizcha pul topishga harakat qilib shu bilan oxirat esimizdan chiqib ketishi ana shu qoralangan to'g'rimi ular shu tushunchalarni injildan o'rganardida jamiyatni isloh qilishga aralashish ham masalan siyosiy mansablarga o'tirish shunga o'xshagan dunyoga berilish deb keyin zuhdga teskari bu narsalar derdida ana shu uchun keyin o'zini odamlarini u narsalardan qaytarardi ular masalan hokim bo'lib siyosiy bo'lib jamiyatni isloh qilish ularni fikri bo'yicha dunyoviylik ekan bu zuhdga injil olib kelgan aqidaga teskari ekan ana shu ko'rinishda bugun sufizm chiqarilyapti endi sufizm mana shu narsaga targ'ib qiladi podshoh bo'lmaslik kerak umuman siyosat vakili uh, bo'lmaslik kerak zuhdga targ'ib qilish kerak bu shaxsiy narsada bo'lsa yaxshi insonda lekin jamiyat tarzida u narsa bo'lishi kerakku kimdir musulmonlardan chiqib qilishi kerak o'sha narsani yusufalom siyosiy katta bir vazir bo'lgan paytlarida nima zuhd qilmaganlarmi demak inson o'zini shaxsida zuhd qilishiga katta bir davlat amaldori bo'lishligi zid emas ekan umar ibn abdulaziz xilofat qilib ikki yil shuncha islohot qilgan paytda zohid bo'lmaganmi eng katta zohid ediku ana shuni tushunmadi nasroniylar inson jamiyat uchun dunyoga aralashishi zuhiga teskari emas inson qachon zutga teskari ish qilyapti deyiladi shaxsi uchun qilsa bu narsalarni boylik obro' mansab uchun qilsa ular nima derdi bizga shu jannat bor endi faqat u uh, jannat diyoriga yetgunimizga qadar bizga dunyoda nasiba yo'q deb olardi bu, bu gapim qarang kalimatu hadeyladi haqiqatdan odatda musulmon insonga jannat bor ungacha dunyo unga jahannam bo'ladi lekin bu degani dunyoni endi kofirlarga berib qo'yaver degani emas bilgandak qilib ular qonun chiqarsin degani emas mana shu jannatga eng haris odamlar mana qarang sahobalar abu bakr umar usmon ali roziyallohu anhular o'lgunicha podshoh bo'ldimi shu shudarajadaki usmon roziyallohu anhu mana u kishini boshini uzib ketishmaguncha taxtdan tushmadi bu nima shunchalik darajada dunyoparastlikmi yoki ali roziyallohu anhu ham man moil roziyalahu bilan urushsa urushdilarki havorijlar bilan ham urushsa urushdilarki taxtdan tushmadilar bu nima dunyoga yopishib olishma nasroniylar ana shunaqa deb o'ylagandan dinidan ayrilgan va siyosatdan ham dinlarini ayrib qo'yishgan biz aytamizki bu hech qanaqangi dunyoviylik emas din odamlarni dini uchun dinsizlashmasligi uchun inson ana shu darajada taxtga yopishib olishligi o'rnida kerak ham kerak kire bo'lsa shuning uchun mana sahobalar o'lmaguncha tushmagan taxtdan ular aytardiki nasroniylar inson toridul janna ya'ni jannatdan quvg'in qilingan maxluq o'sha jannatga kirmaguncha dunyoda azobga mahkum shuning uchun ham biz baribir shu podshohlarni tagida qul bo'lib yurishga mahkummiz degan o'ziga o'zi ana shu taslimlikni berib qo'ygan bular shu joyi ham qarang inson aslida toridul janna haqiqatdan jannatdan quvg'indi lekin nastoniylar bu gapni shunday aytadiki u tafqi la'nat bilan quvilgan deydi jannatdan biz unaqa demaymiz jannatdan quvilganmiz to'g'ri odam alayhissalomni zurriyoti bo'lib shui pushtidayoq ya'ni lekin tafqil la'nat tarzda quvilmaganmiz aksincha shu jannatga kirish uchun quvilganmiz ko'payib kirish uchun agar o'tiraverganimizda o'sha yerda tug'ilmasdik farqni ko'ryapsizmi mana shu narsalarni hatto e, bizda mana qarang o'zimizda filmlar tarzida ham shu yevropadan g'arbdan kelgan filmlarda tarqatishgan shu aqidani endi hammamiz ko'rganmiz buni yashirishni hojati yo'q haligi jek va loya poyasi degan filmlar bo'ladi qarasangiz bir odam tepaga chiqib ketadi u yerdan bir narsani o'g'irlab tushadi g'ozni keyin shundan keyin uni avlodiga tafqi tushadi Ta, to o'shani tepaga olib chiqib qaytarib bermaguncha uni zurriyotda tavqilan davom etaveradi ana shu aqida nima degani hozir mana shu aytilayotgan xristianlardagi aqida bu inson umuman dunyoga arlashmasligi kerak aks holda tavqilanatga uchraydi biz unaqa demaymiz tepadan hech narsani o'g'irlab tushmaganmiz to'g'ri odam alayhissalom xatolari sabab jannatdan chiqarildilar lekin ko'payib kirish uchun mana ularni gaplarini qarang aytishar ekan nasroniylar bilinglarki bu o'tkinchi dunyo ko'p o'tmaydi o'tib ketadi ha to'g'ri gap va masih yerga qaytadi hali yana bu ham to'g'ri gap qaytadilar isalayhom nima qilish kerak ekan shuning uchun ana shu yerda ajralamiz shu uchun deydi ular aralashma siyosatga masih yerga qaytib o'zi isloh qilmaguncha foydasi yo'q deydi agar bu davo bo'yicha turaversak qarang rasululloh kelmasliklari kerak edi masih alayhissalomdan keyin ha chunki masih keladi xulofi roshlinlar bo'lmasligi kerak edi ulardan keyin umaviylar degan imperiya abbosiylar saljuqiylar usmoniylar voy yana hali kimlar chiqadi olloh alam masihyhissalom qaytguncha mahdiy chiqadi birinchi masih avval madiy ham bo'lmasligi kerak nimaga desa masih chiqadi bu uch ming yillar o'tib ketadi ehtimol unga qadar hali o'shangacha op nima qiladi insoniyat qanday yashaydi qanday qilib odamlar dinini saqlab qoladi tog'utlarni oldida qizig'i yo'q ularga tafqilanga uchragansan azoblansang o'shani jazosini tortyapsan deydi biz unaqa demaymiz nasih alayhissalom tushguncha ham musulmonlar yurini boshqaradi balki hadislarda shunga ishora bo'ldi o'zi masih alayhissalom mavjud xilofatga tushib keladi kayfa antum ibn maryam minkum dedilar shuning uchun ham qanday bo'lar ekan bo'larekan ibn maryam tushib kelsa ichlaringga imominglar o'zinglardan bo'lib turgan holinglarda ko'ryapsizmi farqini nasroniylikdan imomimiz bo'ladi bizda masih alayhisalomni kutib o'tirgan bo'lmaymiz mavjud xulofot bo'lib turadi shuning uchun ham iso alayhissalom ana shuni ko'rsatish uchun ham o'sha imomni oldiga tushib olmaydilar o'zing o't imomga deydilar antum badukum bad deydilar ba'zilaring ba'zilaringga baz sizlar deb o'sha imomni o'zini o'tkazadilar o'sha nasroniylarga hammaga ko'rsatib qo'yish uchunki masih tushib boshqaradi deb qarab o'tirilmaydi endi bunaqangi ahmoqona aqida shiyalarga mahdiy ko'rinishda kirib qolgan nasroniylarda masih ko'rinishida bo'lsa mahdi kilmaguincha hech narsa bo'lmaydi otiraveradi ular o'sha keladi baribir isloh qiladi o'sha kilmasa foydasi yo'q holbuki mahdiyga saltanat tayyorlab olib boriladi u kelib saltanat qurib yurmaydi rasululloh bermaydi rasullo salayhiallam hadisda shuni aytib qo'ydilar uyda o'tirgan joyida uni olib chiqib majburlab bayat berishadi deganlar demak iso alayhissalomga bo'ladimi mahdiyga bo'ladimi u kishidan avval odamlar siyosatni davlat muhitini tayyorlab olib boradi ular kelib uni paydo qilib bermaydi ular aytadiki ya'ni masih tushadida dunyoni adolatga to'ldiradi zulm va javrga to'lgandek deydi ha to'g'ri ungacha ham lekin islohot qiladi inson ana bu aytyaptiki to'g'ri talil lekin komil haqiqat emas bu ya'ni yuqorida aytganimizdek shu uchun ular o'zicha islohotni yig'ishtirib qo'ydi lekin to'g'ri narsa emas baribir ham bu haq batil shun aytiladi haq gap undan batil maqsadda foydalanishyapti kanisa bu davoga qo'shimcha yana ular injildagi ba'zi nususlarga ham suyangan ya'ni injilda deb davo qilingan bir oyatlari bor ularda o'zi dunyoni podshohga berish kerak dinni Allohga berish kerak degan gaplarni qilishgan de ular ham ana shu sabab bo'lgan nasroniylar siyosatga aralashmasligiga bu yerda hozir asosan ikkita qovul keltirar ekan birinchisi da mali li va degan gap qaysarni ishini qaysarga qo'y ollohni ishini ollohga de qo'y degan shubha shunda mana din de davlatdan yoki siyosatdan ajralyapti ikkinchisi iso alayhissalomni bir gaplari bor mening mamlakatim bu olamda emas narigi dunyoda deganlar ana shuni hujjat qilib olib nasoniylar siyosatdan voz kechgan bunga o'xshagan yana ba'zi shubhalari bor buni inshaalloh keyingi darsga qoldiramiz ya'ni bu ham shu bugungi darsga bog'liq bo'ladi ya'ni nima narsalar nasroniylarni narsal davlat va siyosatdan jamiyatdan ayrilishiga sabab bo'lgan xulosa qilib aytganda biz hozir mana bugun yevropani masih alayhissalomgacha bo'lgan diyonatlarini qanaqa ekanligini va masih alayhissalom kelgandan keyin ular masihlik dinini qabul qilgangacha bo'lgan diyonatlari qanaqa bo'lgan uch yuzinchi milodiy yilgacha va undan keyin mana o'rta asrlarga qadar fransiyadagi inqilob kanisiaga qarshi ya'ni o'shanga qadar qanaqangi bosqichlardan o'tganligi haqida qisman gapirdik ana shundan xulosa ana shu sekulyarizm ya'ni dunyoviylik kelib chiqdi ekan bu keyin butun dunyoga tarqadi bu illat shundan mana o'zini musulmonman degan odamlar ham shu aqidani qabul qilib qoldi mavzularni inshaalloh keyingi darsdan shu nuqtadan davom ettiramiz allohu alam